Bazı şehirlerimiz çok güzel. Aslında bu bahçe, diye maytaplarım ama mesela yaş bollarım. Aldı, mesela o kiti polis olurken ne kadar? Ne maklasıyla zaten? Kiri adam çiçe vurgan oluyor, çiçe vurgan oluyor. Lakin tors ne etti? Nagli iki kilo uyan değil ama her çakı vurgan da var. İki kilo uyan. Baytullahi imam bo'lganlar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qo'shni bo'lganlar. Na bo'llarimiz go'zalligini qaranglar. Nimalar deyapti? Maksimal komplektatsiyada qani bugun bo'lmasa bismillah deb boshladik. Na bo'llarimizni qaranglar, 2 kishilik na bo'llarimiz bular maksimal komplektatsiyada nihoyatda nozik din bilan qurilganda xudo xolasi yasalgan na bo'llarimiz. Tepasidachi, tepasini ko'ringlar. Davlatim otam, jannatim onam deyapti. Ayniqsa-chi haligi Ramazon kelyapti. Ramazon shukuhida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam yaxshi ko'radigan ranglardan qilinganda bu chet. Ichlari ham maksimal komplektatsiyada hamma yo'g'i go'zal holatda e'tibor beringlar. Bir bu qana qilib terilganiga kommentariyada baho berib chiqib ketinglar. Mashalloh deb yozib chiqib ketishingizlardan chiqmasin. Bularda O'zbekiston, Qirg'iziston hamda Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Murojaat uchun raqamlar pastda chiqib turgan raqamlarga WhatsApp orqali qo'ng'iroq qilsanglar yoki WhatsApp orqali menga nabor kerak deb yozsanglar, sizlarga turli xil kataloglarimizni tashlaymiz. Inshaalloh ko'ryapsizlar, bir-biridan go'zal naborlarimiz bor. Bularni aytib o'tganimdek, O'zbekiston, Qirg'iziston va Rossiya bo'ylab yetkazib beramiz. Bugungi kunda sizlar hammangiz yaxshi o'tiribsizlarmi? Mana hozir qarindoshimiz tashadi. Yorqinoy aka, mana shu kamerani. Mana ikkita bola qarindoshimning bolasi. Maktabdan kelayotgan ikkita o'quvchi bola qarindoshimizdan bo'lsa ekan. Yulduzlari. Majburlab mashinaga solayotgan joyda ana oyam derazadan qarab turibdi deb. Xullas kalom. Bola qolgan, ikkita bola qolgan. Uyga borib mazasi bo'lmay qopti ikkita bolani. Hozir endi shunga ammam telefon qildilar hozirda. Ogohlantirib ehtiyot qilinglar. Mana shahar joyida bo'pti bu ham. Ammamni ikkita mashinadan tushgan bola og'ir narkoman bo'lar ekan. Xullas, bu qarindoshimiz militsiyaga yollab, sirozi toptirishdi. Telegram yulduzlari. Ko'pchilik hammalarga borishgan. Xullas, kalom mana Yorqinoy opa qarang. Olib ketotgan joyda olib qopdi oyisi baqirib derazadan amallab, keyin tez kamerani ochtirib, ana qilishibdi, ushashibdi bu ikkita bolani. Qarang, majburlab olib ketyapti hozir bularni. Uyga borib mazasi qochib qopdi ana ikkita bola buzulanib. Telegram yulduzlari. Ammamlar tashadilar-da hozir. Og'ir bezori narkoman bo'lgan ekan. Bu bolani ota-onasini ham toptirishibdi. Bu bola aytibdiki, hozir mana mashinada Nexia ham, mana bola Nexia mashinada bo'ldi. Rasa sheriklarimiz ko'p debdi. Asnoviy bog'cha, bog'chalarni yonida turibmiz debdi. Keyin maktablarni, mana shunaqa yosh bolalarni aldab, mana shunaqa olib ketib qolishayotgan ekan. Nima qilasizlar desa, sotamiz debdi. Telegram yulduzlar. Chicha o'g'lim, chicha o'g'lim. Ularga to'rs ne etibdi? Nagli 2 kilo uyam deydi ammam. G'ir chakib olgan deb aytdilar. 2 kilo uyam. 2 kilo bola ham chakib olibdi. O'zidan emas ekan.